Uyingizga. Shahboz aka, bu bizani chelagimizmi? Yo'q, e? Voy, mana ismlari ham yozilgan-ku. Bizaniki ol buni, bizaniki bu. Oyi, bizani uydagi lyustrami bu? Qizim, biz uyda fonar yoqib o'tiribmiz. O'xshasa kerak, ona. Bizani uydagi massaj qilayotgancha. Yo'q, e? Mana. Bizaniki arkasi yo'q. Oyi, bizani uydagi lagan bu. Qizim, biz osh qilsak qozonda yeyapmiz. Kelib qolganda, ona. Shahboz aka, ketmoningizni topdim. Man san protestchingni topdim. Meniki bu. Gene bu qand qo'yadigan idishimizmi? Ha, xuddi o'zi bizniki, mana ikkita guli ham bor. Onam bergan buni, onamdan yodgorlik bu. Qizim o'zi buni qidirib yurgandim. Ona. Dada, opam oshxonasidan mashinangiz farasini topdi. Men ham zapas bo'lamdim tavdim, ey. Buvi, ketkalarim shu yerda ekan. Go'zal, bu siz tapchikangizmi? 46 размер mi? Maniki izlab yurgandim. Yalanga yo'q. Dada, rulingizni ham topdim. Opani asoslaringizni olib keldim. O'tkor, mening asosimki bu. Adasi, sizni shortingiz. Ukamga kichkina erim kiyadi. Bizani asli yetilib. Bizani nashtab soqaq bilan opa. Anorligi. Ha? Sumkamni bir chetiga qo'shilib ketdi-da, e. Sumkangiz ham katta ekan, a?